Bir mahalla bir mahsulot tamoyili haqida gap ketganda bugun e'tirof etishga arzigulik natijalari bor deb bemalol ayta olamiz. Masalan, qaysidir mahallada qish mavsumi bo'lishiga qaramasdan ko'kat yetishtirish baravj davom etayotgan bo'lsa, yana qaysidir hududlarda tropik mevalar yetishtirish yaxshi yo'lga qo'yilgan. Andijon viloyati Oltinko'l tumanida yaxshi anana shakllangan, ya'ni mahallalarda aholi issiqxonalarda gul yetishtirish bilan shug'ullanadi. Muxbirimiz ana shunday mahallada bo'lib, qish qirovli kunlar bo'lishiga qaramasdan anvoyi gullar yetishtirayotgan insonlar haqida lavha tayyorlagan. Oltinko'l tumani Oyshaxona mahalla fuqarolar yig'inida 400 dan ortiq xonadonlar mavjud va aholining deyarli 90% dan ortig'ining daromad manbai aynan issiqxonalarda. Xususan Akbaroflar xonadonidagi issiqxonalarda mana shunday bir-biridan ajoyib 800 dan ortiq gul turlari parvarish qilinadi. Daromad esa 10 milliondan ziyod. Mana o'sha bahri dilimizni ochuvchi gullar. Zamira opa, aynan gulchilik bilan necha yildan beri shug'ullanasizlar? Men bu yoshga kelin bo'lib tushganimda qaynatalarim gul bilan shug'ullanishgan. Yerga kelgan xrizantema, gladiolus degan gullarni ko'paytirishar. Mana hozir tuvay gullarni ko'paytiramiz. Ko'rib turibsizlar, har bir qarish yerida gullarimiz qo'yilgan. Mana tepaga stilajlarga ham qo'yganmiz. Stilajlarda ham mana gullarimiz, elimiz, yurtimizga gullarni turini ko'paytirib berish bizning maqsadimiz. Xonadonda 1-1.5 sotixlik 3ta issiqxona mavjud. Unda ekilgan gullarning esa sanab sanog'iga yeta olmaysiz. Turfa ko'rinishdagi turli gullar ichida kezib yurarkansiz, qish faslida ham bahoriy tarovatni his etasiz. Sir bo'lmasa, mana shu gulchilikni orqasidan bir yilda qancha daromadga ega bo'lyapsizlar? 10-12 yoshli gullarimiz bor, 15 yashar gullarimiz bor. Ular bor bir 500 ming, 600 ming o'ziga qarab. Kichkinalarimiz arzon, misol bizda eng arzoni 5 ming so'm, 3 ming so'm bo'ladi. O'rtacha hisobda bir yillik daromadingiz qanchaga boradi? O'rtacha daromadimiz 10 millionga boradi. Bu yerdagi eng qimmatbaho gulingizning narxi bitta tuvaga qancha? Endi kattaroq bo'lsa 3 million, 2,5 million. Dastlab 10 dona gul parvarishidan ish boshlagan qahramonimiz ularga bo'lgan mehri va eng asosiysi daromadining cho'g'i balandligi sabab yillar davomida faoliyatini kengaytirdi. Hozirda turli davlatlardan keltirilgan minglab noyob gullar mana shu issiqxonalarda o'stirilyapti. Bu gullarga issiqlik 10 gradus bo'lsa bo'ladi. Oshiqcha issiqlik ham bo'lib kasallik keltirishi mumkin gullarga, shira kelishi mumkin, qurtlar tushishi mumkin. Shuning uchun ko'mir bilan o'tin kifoya qiladi ularni issiqligini ushlab turishga. 40 yillik tadbirkorni nafaqat Oltinko'lda, balki butun Andijonda yaxshi taniydilar. Zamira opa parvarishlayotgan dekorativ va xona gullariga bo'lgan talab katta. Ko'rib turgan gullar nomi Sikas. Bu Hindistondan, Xitoydan keltiriladigan gullar. Juda ham sekin katta bo'ladigan gullar. Bularni ko'paytirish yo'li urug'idan ko'paytiriladi. 15 yilda, 10 yilda ko'zga ko'rinarli bo'lib, keyin sekin katta bo'ladigan gul. O'z-o'zini band qilish bu mahallada namuna qilib ko'rsatadigan darajada har ikki xonadonning birida gulzorga aylantirilgan issiqxonalar. Bu gullar nafaqat o'z xonadonlarini, balki butun andijonliklarning uylari va ish joylarini bezamoqda. Tadbirkorning cho'ntagini pulga to'ldiryapti.